Agar sen 90 kun davomida har kuni 100 ta отжимание qilsang, oldin umuman tanib bo'lmaydigan darajaga kelasan. Jiddiy aytyapman. Agar sen 85-kun nima bo'lganini bilganingda edi, hattoki lift yoki остановка da bo'lganingda ham отжимание qilarding. Birinchi 30 kun bu qizish, seni ruhan tayyorlaydigan narsa. Ko'kraklaring bo'rtadi, yelkalar keskinlashadi, tritsepslaring ham paydo bo'ladi. 45-kunga kelib endi sendagi press shunaqa bo'ladiki, kimdir urib qolsa, sinadigan sen emas, balki uning qo'li bo'ladi. Chunki har bitta отжимание bu shunchaki pasayish va ko'tarilish emas. Bu mashqni qilganingda 200 ta mushaklaring ishlaydi. 60-kunga kelib haqiqiy go'sht davri paydo bo'ladi. Testosteroning ko'tariladi, ertalab uyg'onsang, tomirlaringda energiya oqayotgandek bo'ladi. Ortiqcha yog'laring yoqiladi. 75-kunga kelib endi sen odam emassan. Sen shikopsan. Tanang rostdan qattiqlashadi. Eshikni qo'l bilan emas, balki ko'z bilan ochasan. Ammo lekin 85-kunda haqiqiy mutatsiya sodir bo'ladi. Sen kuch chegarasidan o'tasan. 100 ta отжимание ni to'xtatmasdan bosasan, xuddi armiyada tug'ilganday. Mushak tolalaring juda ham qattiqlashadi. Metabolizm esa sutkani 24 soatida ishlaydi. Va nihoyat oxir oqibat 90 kun keladi. Endi sen shunchaki kuchli emassan. Senda yangi tizim, yangi dastur va yangi tana bor.